Alo. Tog'ajon, meni tabriklang. Nimaga? 3 oyda hayvon tilini o'rgandim. Endi любой hayvon bilan bemalol gaplasha olaman. Zo'r p***san. Shu qiziqda menga hozir. Ye bular. Hali yana 1-2 oy qatnashim kerak ekanda, bular bilan kelishish uchun. Ashxobodin elinden. Shu issiqda bekor ishlayapsiz-da, tog'a. Nimaga? Qorayib ketasiz-da. Hazillashing, tog'a. Qaytib hazillashmasa jiyan. Billat, bir safar kechirsangiz bo'ladi. Shunchalar oyda nima qilasiz o'zi? Mana bu yerlar shu uyimizda jiyan har yili qo'parlar. Shuni har yil cho'gandan ko'ra mana bunday remont qilsangiz bo'lmaydimi? Usta akalarimiz ish sifatiga 15 yil garantiya beradi. Kvadrati 100 mingdan 120 minggacha. Xizmatlari 12 viloyat bo'ylab. Hamma mahsulotlari o'zlaridan. Qanday, yoqdimi, tog'a? Zo'r ekan jiyan. A pul yo'q-da bunga. Pulingiz bo'lmasa, har yili shu ham yarashaveradi. Turing, yo'satin.